O'la, qarigandan keyin go'r bo'laman. O'tmayaptimi? Ye, yuragim jardin qa. Ochki bilan ham o'tkazolmay yotibman, qara. Shuni o'tkazib ber, o'g'lim. Bering. Dadil dadil qiladida bunday ochibni. Ana, bo'ldim tozalab. Derazani o'ng tomoniga qara, tepasiga. Ana qolib ketgan dog'. Ye, tavba qilay. Ya, ignadan ip o'tkazib bo'lsa ko'rmaydi bu ko'z. Birov aybini bittada ko'radi uzoqdan ham. Ha, to'g'ri. 5 minut oldin qo'lim ishlamay turuvdi. Lekin bu degani seni urishga qo'lim ishlamaydi degani emas-ku. Bo'ydoq begim! Hey! Ha, uni Ana shu izimda ber. Ammani 1 kilometrdan chaqirgancha bunday olsangiz bo'ladi-ku uni. Osmonga qarasam boshim aylanadi-da. Bo'ydoq bolam, mana shular podvalga olib kirib qo'y, bolam. Ha, ona ishga shoshib ketdi turdim. O'zi bitta kiritding. O'zim ko'tarib bilganimda senlarga chalinib o'tirmasdim. Ay, ay, Bo'l, tez tez. Ye, nima olib keldi ekan hamsiyalar? Pulim yo'q, pulim yo'q deydi. Mebelga pulni qaydan oldi ekan bu iflos? Ha, o'lsin, yaxshi ko'rinmayapti-da, shupurning ustiga chiqsammikin, a? Ye, tavba qilib. Hozir uzunchani uzishga boshingiz aylanib turuvdi. Qalay chiqdingiz? Ishing bo'lmasin, singling qayerga ketdi ekan deb axtarib yotibman. Ona beri chelak pavuk ham chiqolmaydi. Chelak mama bo'ling. Va uylarni yig'ishtiringlar, hokim kelyapti. Voy! Buni ham suv to'la. Ye, tavba qilay. Onam bizani oldimizga bo'lsalar o'zlarini qari his qiladilar. Hech kim bo'lmasa 18 yoshda terminator bo'ladilar. Chaki borona buvi, pari pari michkona buvi. Ha, dadasi. Assalomu alaykum, pochcha. Va alaykum assalom. Singlim keldi demasam, sizga bu nima gaplar xo'p? Janu jiyanlaringiz gapaverib jonimga tegdi. Qaysi so'rib sizga gapirdi? Ha, nima deysan? Onam uydan haydab yubordilar. A, biz nima qilaylik qay? Uylangin deyaptilar-da. Qaysingiz to'rlab beray? Akangiz menga uylanmagan uch payt xotinsiz o'tarmidingiz? Ya, jim tur. Bu yoqqa beri o'zim hal qilaman. Nima, sizni jiyanlaringiz bilan singlimga o'xshab olgan? San bizga kelin bo'lib tushding-ku, sinovimizdan o'tdik. Sanga qo'shib butun oilalardan sinovdan o'tdi. O'shaning uchun singlingni ham o'zimizga kelin qilib olmoqchi bular. Shunda men sizlarga tajriba quyonchasi bo'ldimmi? Mani quyoncham bo'lgansan. Aka, hal qilaylik shu masalani. Yo'q deyapti-ku. Bermaymiz singlimi sizlarga. Barishaqqa o'zim hal qilaman. Singlingni hal qilmasang o'zing ham yo'qol. Ha, kuyov, qizimni san narsaga haydaydigan bo'lib qolibsiz. A, haydaganim yo'q, jiyanimga singlingni beraylik dedi. Assalomu alaykum, oyijon, yaxshimisiz? Ha, bitta oiladan bitta qiz oldingizlar. Shuni eplab turinglar. Ey, ikkinchisini bersangiz bering, bo'lmasa birinchisini olib ketaring shu yoqqa. Iloji yo'q. Birinchisini baxti uchun ikkinchisini ham beramiz. Assalomu alaykum, pochcha. Men maktab tugatib keldim. Yo'q, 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 to yerga tegib ketmaguncha bizga qaytib kelma. Jiyanlar bezor qilib tashlaydi. Yo'qol.